Bismillahirrohmanirrohim. Ulug' kundan salomlar bo'lsin. Ruhingizga jam bo'lib orom va qalbingiz iymonga to'lsin. Bir hikoyat aytaman yana. Quloq tuting, tinglang yaxshilar. Hikmatiga bo'lingiz somi, yuragi sof, ko'ngli naqshlar. Olam endi ibtido edi. Yaralmagan odam ham hali. Faqat borliq tabiat mavjud bu dunyoning avval mahali. Tog'u toshlar ichra bir bulbul yurar edi, charx urib sayrab. Zavq olardi xonishidan ko'p, ovozidan borliq ham yayrab. Tilidan hech tushmasdi uning 40 ta so'zning.